Dasturimiz davom etadi. Quyonchilik. Ayni paytda ushbu sohani rivojlantirish yuzasidan bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan hududlarda quyonchilik klasterlarini tashkil etish bo'yicha amaliy harakatlarga qo'l urilgan. Bunda yetakchi xalqaro kompaniyalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish, ilg'or tajribalarni joriy etishga e'tibor qaratilmoqda. Mazkur yo'nalishda mamlakatimizning Parijdagi elchixonasi tomonidan Fransiyaning qator konsern va kompaniyalar rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Maqsad aniq, rejalar bisyor, ularni amalda tatbiq etish uchun esa xorijiy tajriba ham samarali vositalardan biri. Aynan quyonchilik sohasida o'zbekistonlik mutasaddilar Fransiya tomoni bilan hamkorlik yuzasidan bir necha bor onlayn muzokaralar o'tkazishgan. O'zbekiston veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, nasllik quyon yetishtiruvchilar uyushmasi hamda boshqa manfaatdor xo'jaliklar vakillari ishtirok etgan uchrashuvda hamkorlik istiqbollari nasllikni rivojlantirish yuzasidan kelishib olindi. Parijdagi elchixonamiz tomonidan tashkil etilgan navbatdagi muloqot ham quyonchilik klasterlarini yaratish, sohani rivojlantirish, gibrid quyonlar, ular genetikasini o'rganishda tajriba almashishga qaratildi. Fransiyaning Hayfarm konserni va Haykol kompaniyasi quyonchilik tarmog'ida eng yetakchilardan biri hisoblanadi va 30 dan ortiq davlatda faoliyatini yo'lga qo'ygan. Fransiyalik mutaxassislar O'zbekistonda ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlarni yuqori baholashdi. Mamlakatdagi imkoniyatlarni inobatga olib, seleksiya va genetika sohasida kompaniyalar ilg'or tajribasidan foydalanib, qo'shma loyihalarni amalga oshirishga tayyorligini bildirdilar. Yevropada asosan gibrid quyonlar ko'paytiriladi hamda ular maxsus sifatli oziqalar bilan intensiv o'stirishga moslashgan. Shundan kelib chiqib, xorijlik mutaxassis klaster yondashuvi bo'yicha firmalar tashkil etishni tavsiya qildi va ushbu yo'nalishda mamlakat miqyosida hududlar bo'yicha yordam berishini aytib o'tdi. Uning fikriga ko'ra, quyonlarni oilaviy firmalarga taqsimlab ko'paytirish va bu jarayon markazlashtirilgan klaster orqali boshqarilishi kerak. Fransuz tomoni bilan kelishuvga ko'ra, sohani o'rganish yuzasidan mutaxassislarning O'zbekistonga tashrifini tashkil etish, mahalliy imkoniyatlarga mos quyonlar fermasi bo'yicha aniq loyihalar ishlab chiqiladigan bo'ldi. Shuningdek, o'zbek va fransuz mutaxassislari o'rtasida ilmiy almashinuvlar ham yo'lga qo'yiladi.